assalomu alaykum hammamizga ramazon oyi muborak bo'lsin va men sizlarga ramazon oyida bir loyiha taklif qilaman va o'ylaymanki bu loyiha hammamizga hammamizga judayam judayam foydali bo'ladi demak ramazonda ruhiy va hissiy poklanish psixologik nuqtai nazardan bizning hissiy holatimiz ruhiy farovonligimizga katta ta'sir ko'rsatadi agar biz tushkunlikka tushsak tashvishlansak hasad yoki nafratni his qilsak bu bizga salbiy ta'sir qiladi va bizning e'tiborimiz ibodat va haqiqatdan ham muhim narsalarga emas balkim ruhiy jarohatlarimizga qaratiladi va ushbu zararlik va ehtimol halokatlik yukni to'kish uchun bizga kirgan hissiy zaharlarni psixologik tozalashlik kerak va ramazon oyi tugaguniga qadar ham aqlimiz va qalbimizni poklaydigan buloqdan o'tishimiz kerak demak biz sizlar bilan har uch kunda bir mavzu bilan bo'lishamiz o'ylaymanki mana shu mavzular ni eshitib uy vazifa qilib va bunga amal qiladigan bo'lsangiz siz ham ruhiy va ham hissiy inshaalloh poklanasiz demak boshladik